Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Jo'lak qishlog'iga yetib keldik. Bugun biz farzand tog'ida faryod chekayotgan onaning so'zlariga quloq tutamiz. Bitta bolamni qabri sovigan yo'q. 10 kun obdon uyida reja tuzishgan, temirlar yig'ishgan, kasletlar olib kelishgan. Nahotki asosiy qotil bunga javob bermasa. Va o'ylaymizki, siz bunga befarq qolmaysiz. Bugungi mavzuyimiz aynan qotillik haqida bo'ladi. Ukamni betiga susibgan ko'rib turib, yugurib borsam, ukam bilan ajratib bo'lmaydi dedi bolam. Ikkita uchtasi uni yotkizish bo'lgan, bir-birini ustiga irg'itayapti. Bu bag'day shundan ketdi. To'p qanday tepgan deb bolamni tepib borib kelishdi. Suvni boshida urdi bolamni bir jinoyat. Mahallada urdi ikki jinoyat. Ropiqni buyrug'i bilan uyiga olib kirib ürüp öldürüştü bolamdır. Profilaktika nazırları deyimizmi, mahalle faalları deyimizmi, albatta bularga ham bog'liqlik joyi bor. Bir farzandining qabri sovmasdan ikkinchisini qabrga qo'ygan onaning faryodi sizni befarq qoldirmasa kerak. Hech qaysi ona farzandini kafanda ko'rmasin. Marhum ruh oldida barchamiz javob beramiz. Xalqim dotasi prezidentimni huzuriga bormoqchiman. Borib ular dostonasida shu bolamni o'ltirganlar jazo olmaguncha kelmayman, o'sha yerda yotaman kerak bo'lsa. Oyog'i yerdan uzilgan vallomatlar uchun bugungi videoyimiz bag'ishlanadi. Prokuraturaga oldiga borsangiz, sen nimaga kelding deb qo'ymayapti, aka? Iltimos, yordam beringlar. Tez kunda chimildiq ko'rmagan yigitning qonli qismati. Bek Agatov, ochiqlik siyosati bilan birga bo'l. Bilasizmi, ko'pchilik mendan sof savdoni nega reklama qilasan deb so'raydi. Buning sabablari esa mana bunda. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa, pulingiz qaytarib beriladi. 2 oyda soch soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kilaga semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kilaga ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklar quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi barchasi tabiiy mahsulotlardir. Arzon narxlarda sotib oling. Doimiy mijozlarimizga sovg'alarimiz bor.